Grigoriy. Toyota Supra A90 mashinamiz гонка ga tayyorgarlik bo'lyapti. Sizlarga qisqacha обзор ko'rsatib o'tamiz. Hamma detallari карбоновый. Karbon motor qismi, til ojiz gapirishga. Akalar, 1, 2, 3, 4, 5, 6 silindrli turbina motor. Voy! Orzu-ku bu. Охлаждение ni ko'ryapsizlarmi? Akalar, balon qismi emas, опорный qismi emas, suport qismini ko'ryapsizlarmi? Trialli bo'lyotibdi. Ya'ni bu qismda o'zimizni фирменный ходовой запчасть lari, свеча lari, eh. Akalar, gapirishga til ojiz, ishoninglar. Amortizator qismlarini, ходовой detallarini ko'ryapsizlarmi? Voy, jinni bo'lib qolaman men bor. Akalarimiz полный по программа bo'yicha ish qilishyapti. Detallarni ko'ryapsizlarmi? Shu gap bo'lishi mumkin emas, bor. Yanada bundan ham zo'r videolar olishga harakat qilamiz, Xudo xolasa. Trialli. Salon qismi. Gap bo'lishi mumkin emas.